Alaykum hammaga. Mana shu faoliyatimizdan boshlab olaylik. Bugungi mashinamizdan Matiz mashinasini Android monitorlar qo'yib berdi, CC3. Ramkalari ham заводской biriga bir tushadi, идеальный anavi bo'lib, hech qanaqa зазор lar bo'lmaydi. И bunga 16 talik kolonkalar qo'yib berdik. Обшивка sini ichida 16 talik dyuymli kolonka turibdi. Bunga hozir yangi chiqqan trenddagi Malibu bor. Беспроводной zaryadkalari ishlaydi. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zini заводской rulligili hisobiga bunga лепесток qo'yib berdik, davush ko'taradigan лепесток larni qo'yib berdik. Bemalol qiynalmay, комфортный bo'laveradi davush ko'tarib tushirishga. Чехол lar, mana чехол ham qo'yib bergan biza. Barlar. Manzilimiz Chorig'idan kelish, bu tomon Farovon to'yxona.